Ketmoqda jimgina buyuk Ramazon, uning ko'zlariga tikilmoq qiyin. Kimdir pichirlaydi judayam arzon, qaytadi baribir bir yildan keyin. Ha, olg'ir hayotning qoidalari yutib yuboradi yana bizlarni. Ovchidek ergashib yurganimiz sari u sekin yo'qotib borar izlarin. Go'yo dil yurtidan quvilgan surgun, ichga to'kajakmiz ko'z yoshlarimiz. U bizni quchoqlab oladi bir kun tugab bitganida bardoshlarimiz. Ha, shunda topamiz armug'on kuchun. Ey yurak, och qolsang g'amingni yeyman. Tiriklik sharafin saqlamoq uchun Ramazon bir yillik quvvatmi deyman. Alvido so'zidan yasamam taskin, axir qaylardadir mangudir bahor. Ramazon taqvimdan ketishi mumkin, ammo yuraklarda qolmog'i ham bor. Ul yurak yurtida daryo besohil, risolat chashmasi tutqazar payg'om, sharafli zotlarning uyida bir yil ayyom davom etar ilohiy ayyom.